Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsizlar. Qalaysizlar, zo'rmisizlar? Men hozir sochlarimni yoyib olib, kraskani bo'yashni boshlamoqchiman. Sochimni bo'yamoqchiman. Instruksiyasini ko'ramiz nima degan ekan. Ha, hamma narsani shuni ichiga soladi. Buni ichiga solib, aralashtirib kraska qiladi degan ekanda. Mana buni ichiga solinardi. Lekin biz unga solmaymiz albatta. 48 minut turish kerak. Xullas, keremas. Ama bunu açamaz. Xullas. Fartukdu. Taktım. Endi perçatkini kiyamizda. Başlayız. Oyundan kolabildim. Qaraychi mana bunga. Hozir o'yildi sochimga birinchi bo'lib hammasiga surtishim kerak ekan buni. A keyin bun bilan buni aralashtirib, keyin surtdilar. Kraska xullas. Thank you.
sochimga kraska yetmadi, rosa kamlik qildi. Faqatgina sochimni ildizlarini bo'yadimda, faqat mana shunchasigina yetdi. Mana yarim sochga, butun qism sochga umuman yetmadi uzunligiga. Endi men buni hozir 48 minut ushlaymanda, 50 minut ushlaymanda, yuvamanda, keyin magazinga chiqqanda yana shu kraskadan olib qolganini bo'yayman qizlajonlar. Sizlar bilan mana shu videoga o'sha videoni qo'shib yuboraman. O'zi yetmadi, faqat ildiziga yetdi. Qaranglar, sochim oranjiy bo'lib qoldi. O'sha davomini olganimizda ko'rishamiz. Qizlajonlar, qalaysizlar, zo'rmisizlar? Men boya kraskani yuvdim. Sochimni ko'rsalaring, mana bunaqa svet bo'ldi. Вообще jinnicha svet bo'ldi, to'g'risini aytsam. Sanjar akam ko'rib, kampirga o'xshab qopsan. Kampirga o'xshab qopsan dedi. Bu svet hozir yorug'da sizlarga unchalik xunuk ko'rinmayapti, lekin aslida juda ham xunuk svet bu, juda ham xunuk oranjiy svet. Buni menimcha ko'chada ko'rsalaring xunuk ko'rinadi. Hozir bilinmayapti uncha. Judayam oranjiy bo'lib ketdi. Soch keyin mana xuddi ana bu sanam bor-ku, sanam. O'shani svet bo'lib qoldi. Xina bor edi-ku sanam degan. O'shanaqa rang bo'ldi. Menga yoqmadi. Keyin boya magazinga borib, o'shanaqa kraska olmoqchi edim mana bu. Bu kraskaga bo'yamaylar qizlajonlar. Kim bo'yamoqchi bo'lsa agar mana bu kraskaga vabshe bo'yamaylar, bo'lmaydi. Umuman bunaqa svet bo'lmadi. Bu to'q, bu juda ham oranjiy. O'shaning uchun men bu svetdan olib kelmadim. Bu kraskadan olib kelmadimda men Choco Brown olib keldim mana. Shokolad. Choco Brown. Bunga bo'yayman. Jenny'ning rasmi. Hozir shunga bo'yayman. Bu unaqa kraska emas. Unga juda ham ko'p vaqt ketadi. O'shaning uchun xohlamadim. Yana unaqa olib kelishdi. O'shaning uchun pompaligidan olib keldim. Pompaligiga bo'yayman dedim. Ham bitta polni sochga yetadi, anoviga yetmaydi ekan. Mana bir unga bir 4 ta kraska olish kerak. O'shaning uchun olmadim men unaqa uncha kraska, 4 ta, 3 ta, 4 ta kraska olmadim. Xohlamadim ha. Mana bu osonda bunga bo'yash, o'shaning uchun buni oldim. Xullas, hozir birgalikda shuni tayyorlaymiz-da, sirozi bo'yab tashlaymiz. Sanjar akam kelguncha, Sanjar akam anovda sportga ketdi. Treningovkaga. Mana u Sanjar akam kelguncha anov qilaman, sochim bo'yab tashlayman. Xullas, buni fartugi mana naqa, vabshe qulay buni fartugi. Mana fartugi ham dadi yoqadi buni. Juda ham qulay mana. Qissaqli. Ko'p ko'rsatganman bu kraskaga bo'yaganimni sochimni. Har doim ko'rsatganman fartuklarimni ham. Mana shu fartuk yoqadi menga, juda yoqadi. Chunki uni sochlash ham shart emas. Nima qilaymasdan oson. Biranasini anaqa. Mana shunday bo'ladi. Hozir endi mana buni ichiga bu shampun ichiga mana buni solamiz. Bu yerga. Shuda video qo'ymoqchi bo'lsangiz shunaqa bo'ladi. Bunu soldum. Endi bunusunu solaman. Ko'rsatmayman lekin. Endi qarasam oynaga yoqmayapti da menga bu svet. Uzun yoqmayapti. Boya o'zi shu kraskadan olib kelaman. Polni hamma joyini shunga qilaman dedim lekin yoqmadi. Bari bir bitta olib kelganimda yetmas edi chunki. O'shaning uchun pompaligidan ana qilaman endi. Pompaga qilaman. Bo'yimman. Boshqa svetga. Daje ko'rsalaring, kechagacha qanaqa sochga bo'yashni o'zi bilmay yurgan, to'g'risini aytsam.
Bordum da ki çok brown oldu geldim. Yani saçım tümleyi buladı. Tümle svet. Tuk svet buladı endi saçım. Karede arası aç saçım. Bunları bana bunu sunakta şeyimiz. Hoppa. Boyasık buladı. Mana qizlar yo'llar. Hozir sizlar bilan sochimni bo'yam. Bu shampunli, kupekli kraskani shunisi zo'rki, odam o'zi shunday bo'yab tashlaydi. Yana rangi ham yaxshi chiqadi. Mana bu yerda oyna, shuning uchun bu yerga qarayman. Lekin buni ko'pchilik tez o'chib ketadi deydi. Juda ko'pchilikdan eshitdim, tez ketib qoladi deb. Bilmadim, men uncha sezmayman o'zim. Hamma joyga yetkazishga harakat qilaman va bu kraska hamma joyga yetadi rostdan. Sınaysam saçımı, testlerinde bulsun. Bir gün daha bu otmanı. Bir gün otuşunu yapmakladım. Testiz bu yaklaşık iki düşünceli otmanı da mı? Hamma joyga yetganida, belki başka hissi yok bunlar bile. Yetmagan ham tatlı sabah bu dedim. Kraska qilishda davom ettiraman. Sizlar bilan esa ertaga menimcha rangini ko'rsataman sizlarga. Kraska qanaqa bo'lishini. Hayır, mahalliza qo'yman. Mana sochimni bo'yab bo'ldim. Qaranglar. Umid qilamanki, hamma joyiga tiydi sochimni. Endi shu bilan bir soat ushlayman, keyin bitta shimonda erta endi bizda masa kech hozir. 10 bo'libdi. Bu bugun uchun bir bo'ladi. Bundan keyin kech bo'ladi. Uxlayman. Shuning uchun kızlar cevabını ertaga sizlarga ko'rsataman sochim qanaqa bo'lganini. Yana quritib, ana uchib-uchib qilib ko'rsataman sizlarga hammasini. Kechib, kecham bilan ertaga.
saçım kocaga çıktım. Saçımı ko'rsatish uchun. Juda ham yorug. Kocha xullas saçım mana unaqa rang bo'ldi. Menimcha xuddi kraska olmagandek bo'ldi. Ikkinchisi birinchisini rangida qolib ketgandek bo'ldi-da. Mana bu boshlari. Kecha. Hozir uncha ko'rinmayapti menimcha. Sen çok kulas. Şuna kabul et.